Yana biz Buxoro shahridagi o'sha kitoblar olamidan o'z reportajimizni davom ettiramiz. Ko'rib turganlaringizda juda katta o'sha kitob magazini ekan. Qayerda kitoblarga, ilmga bo'lgan e'tibor xuddi shunaqa kuchli bo'lsa, jamiyatimiz yanada taraqqiy etishda davom etadi. Ko'rib turganlaringizda juda ham shinam, juda ham bir inson kitob o'qigisi keladi bu yerda. Qoyil qoldim. Xuddi Toshkent shahridagi Korzinka supermarketini eslatib yuboradi. Aravachalarda insonlar o'ziga kerakli kitoblarni olib ketar ekan. Bu yerda e'tibor berdim, o'sha kitob o'qiydigan joylari ham mavjud ekan. Qoyil. Juda ham bir ko'nglim ko'tarildi, kayfiyatim ko'tarildi bu joyni ko'rib. Ilmga shunchalar, kitoblarga shunchalar e'tibor berib, shunchalar chiroyli qilib xalq uchun mana shuncha sharoitlar yaratib bergan ekan. Bundan biz juda ham xursand bo'lamiz. Alloh mana shu ishlarni qilgan insonlarni ikki dunyo baxt saodat yetkazsin.